Nimadan farqlisizlar? Hozir yopib olinglar. O'rtasi yarki bo'lib qo'ying, rahmat berasizlar. Ikki chetlari xira bo'lib turibdi. O'rtasi yarki. Tak, qo'sh tur endi. Blijni yoqqa. Ko'rdinglar farqini. Bu originalda yoyib beradi, dublikatda yig'ib beradi. Ya'ni o'rtasi bo'lib qoladi. Keyin buni ham ko'rib olinglar. Bu dublikat. Ya'ni mana joyi kalta bo'ladi. Originalda uzun bo'ladi. Qissasi mana shu originalni ham dublikatini chiqarishmagandi. Dalni markaz qilgan. Dalni ham jonli nastroyka qilingan. Qissasi kimga 7 tili kerak bo'lsa telefon ko'rasizlar. Xudo xolisi hamma ma'lumotni telefon orqali bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Videolarni kuzatib boringlar. Yengillik qilishdan to'xtamaymiz.